Salom bolalar, men o'sha uzoq kutilgan Lucky Blockni yana bitta qismini videoga olyapman. Nalati tuva hammasi seni deb bo'ldi. Seni deb bosim g'o'la bo'lib chiqdi. Asabni buzma shuning. Xo'p, bolalar, bizda ikkita olmosimiz bor. Nima yasasam ekan, a? Nalati tuva. Bizda olmos to'p edi. Nima qilding olmosni? Olmos kirka yasadim. Yo olmalaringni bor edi-yu. Hozir kirkam sinadi seni. Kirkani nimaga berasan? Sen beshta. Hech nima bermayman senda. Buni olaman. Bo'l, sen menga hozir 5. Sen hozir menga endi kirka berishing kerak yangi. Neda? Qanaqa kirka? Toshli. Toshli. Bor senda. Hoppali. O, bambuk. Dedi birinchi qismida sen do'stimni o'ldirding. Ha. O, olmos. Sidini esa seni og'zingni yeyman. Og'zini yeysan, qanday og'zini yeysan? Og'zingni yeymanmi, og'zingni yeyman. Qanday og'zini yeysan? Sizlarni olib, men sizni yeyman dedi. Qanday og'zimni yeysan deyapman men senga. Sen hali uni bilmaysan. Ha. Bu faqat ikkita orol bo'ladi. Men bilmabman o'zi. Bolalar, sizlar meni Poppy Playtime haqida videomni ko'rdingizmi? Kommentga yozing. Ko'rganlar yozsin, ko'rmaganlar yo'q. Avveli sinmadi. Adil Upakrav 100 kun yashab olishdan burchakdan yig'lab o'tiribdim. Ha, Nubacraftni qutqarmayman men. Qarasa u seni o'tan, u bechora yig'lab o'tiribdi. Sen tez Qutqargim uni kelmayapti. qutqarishing kerak. Men itda aylanib olib, biz uni qutqaramiz. Qarorg'a. Lekin avval u 10-qismida biz lekin 10-qismida chiqaramiz. Temir. Men tayyorman. Qani olg'a. Bu yerda faqat ikkita orol bo'ladi. Men bilmabman o'zi. Qanaqasi ikkita orol faqatgina? Bu yerda bitta orollar ham to'lolmayapti-yu. Balkim yana bordir. Bu yerda to'lolmayapti. Seni tezda teleskop deyiladi. Teleskop? Ha? Teleskop qanday yasaladi? Sen hali bilmaysan-da. Teleskopda nima qanaqa narsalar kerak bo'ladi? Teleskop qanday yasalishini bilasizlarmi, bolalar? U mis bilan tedin jana. Ja. Qani u? Mana bu yerda bo'ladi, mana. U. Ha, unga ikkita mis kerak. Dedim, mana bunaqa yorqin narsa kerak. Kristal ham kerak. O, quyoshni qara, muncha zo'r. Wow. Tong otani qanday zo'r. Uxlat otman. Men uxlayman, bo'ldi, qiz. Uxlat otma. Men uxlaganim yomon bo'ldi. Menga tezroq kristal kerak, bolalar. Kristal. Olmos. Men tayyorman, buni qara. Men shundan toshqirkani, u tasavvur uni. Yo'q, bizga kerak bo'ladi. Mayli. 4 ta olmos bo'ldi, bolalar. Bu esa men shu olmoslarni hech qachon hech nimada ishlatma. Nimaga? Biz aslaqalar yasaymiz. Aslahalar. Ha. Bolalar, orolni kattalashtirish vaqti keldi. Qani olg'a, men biz tayyormiz. Lekin sen tezda temir odam bo'lsang kerak. Nima? Temir odam. Nimaga temir odam bo'lishim kerak? Anti temir odam yuradi mumkin qilib. Hippi dilim. Men Dreamman. Dilim. Dilim bunaqa qilishni biladi. Shunchaki osla. Seni o'tan 3 aslo o'ldiradi ya. Bolalar, men Dreamman. Dreammasini ham biladi-yu. Bossa shunchaki. Dream uchishni biladimi? Dream faqat qusoqqa uchishni biladi. Dream uchishni biladimi? Yo'q, lekin qishloq o'yinchisi biladi. Ha, bo'ldi. O, o'lib qolaman. Bo'ldi endi. Yallanadi. So'qinma. So'kinmadim. Hozir la'nati deding. La'nati degani bu so'kinish emas. So'qinish u. So'kinish? La'nati tuvvar bosib bunday qila. Ha. Nima deding? Birinchi oq blokni qo'yamiz. Keyin to'rtta Bu blok subay, qo'yamiz. Subay. Kim chimoli? Sen chimoli. Oho, orolimiz katta bo'lib ketdi, bolalar. Balki oloni tattalasiz bas qildir. 10-qismida oloni tattalashtirmaymiz. Nima? Yo lapo siya do Hoy, lapo. bolalar, sizlarga bitta zo'rab aytaymi? Qani ayting ya, qiziq ketyapti. Hop. Bolalar, men hozir kelaman. Hozir kelaman. Meni kutib turinglar, shundaylar. Yallonati, men qayerdan men bu yerda qanday kelib qoldim? Obbo jinosin gilosiz doim sizni meni jonimda tegdingiz. Sen la'nati bu yerda nima qilyapsan? Sen menga zumrad qazishing kerak edi. Menda qirqa yo'q. Mana sandiqning ichasini qarang, olmoslar bor. Yallonati. Yallonati, men bularni olaman. Mana u nima? Kamerani menda nima qilyapti? Yallonati, men bularni olishim kerak. To'xta. Bu yerda yana nimalar bor? Olmang ular, bular Yallonati, bu nimasi? Siz bo'lidan bo'lmang, tezda siz qishloqlar bilan bo'ling o'zim. Yo'q, men daraxt chopaman, chunki menga daraxt kerak. Yo'q, laposiya, yo'q. Ha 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 ha. Men uni hamma narsasini o'g'irlab ketaman. O'g'irlama. Mana. Nima qilyapsan? Mana bu yerga qo'yib qo'yaman. Yo'q. Bolalar, men uni narsalarni mana shu yerga qo'yib qo'yapman. Faqat unga aytmangina, uni narsalarni qayerga qo'yganimni. Yo'q, Gilos, uni betda olmaysiz. Bolalar, men uni narsalarni qayerga qo'yganimni aytmang. Bo'lmasam adabingizni beraman ham. Hamma salom bolalar, men qaytib keldim. Lekin bitta narsa g'alatida, meni hamma narsalarim qani? Men bilolmayman, men Gilos qaridan bettanini topolmayapman. Grox, bu yerga Grox keldimi? Это Glosni timdir buraya La'nati, meni narsalarim qani? Axir zurbatini olib ketmabdi. Yaxshi bo'ldi. La'nati. Endi sandiqda topish kerak. Sandiqda esa narsalaring bor. Balkim sandiq mana bu yoqdadir, to'g'rimi? Ha, bulutlarni qara. Bulutlarni. Ular xuddi haqiqiy dunyoda Voy dod, o'xshab qoladi. tushga chim yoz qoldi. Sen bechora Durduqul pastda o'lib qolding. Eh, bechora Durduqul. Yo'q, laposi Yo'q. Durduqul. Men Durduqulni albatta o'ylayman. Hey bolalar, men hozir Groxni oldiga borishim kerak. Men hozir Groxni adabini berib qo'ymasam bo'ldi. Men Iya, men bu yerga qanday kelib qoldim? Men akam qayerda? Uta burayda qanday deding? Hey, men akam Enterplay qayerdaligini bilasanmi? Hozir Mr. Max keladi, qoch bo'lidan. Nima, bu yerda Mr. Beast. Men Mr. Beast qani? Men qochishim kerak. Bolalar, men bu yerdaligimni Mr. Beastga aytmanglar, tushundingizmi? Qani, turmucha odam. Men hozir Mr. Beastni qamog'iga qochib ketishim kerak. Xayr, bolalar. Xayr. Ha, Enderplay narsalarni topolmadi. Bilib qolishiga juda ham oz qoldi. Tezda buridan keting, Glux. Yo'q, men ketmayman. Uni nimalarini o'g'irlasam ekan? O, unda olmos kirka bor ekan. Yo'q, buni o'g'irlamaymiz. Ha ha ha, Enderplay hech narsani bilgani Siz yo'q. zulmatni o'g'irla olmaysiz. Men Buridan qochishim tezda kerak. keting. Yallonat tushib ketdim. Yallonati. Xayr, Glux. Ye bolalar, Mr. bu yerga Grox kelganday bo'ldim. Grox ovozini eshitdingmi, Robot? Glux tushdi. Grox, to'xtang. Ana u nima? Qani to'laylikchi? Yo'q. Narsalarim. Bizni narsalarimizni yaramas Glux. Yaramas yo'q nonim. To'xtab, xotolmas. Oldim. Sen yana bitta bor, tashlab olmading uni. Yaxshiyam Glux zulmatingni o'g'irlamadi. Ha, to'g'ri, menga zumratim kerak. Bechora shundoq yilqani buridan tushirman. Yo, bechora u meni turist deydi, mayli endi. Ha, to'g'ri aytasan. Yaxshiyam Grox meni narsalarimni olib ketmabdi, bolalar. Fu, seni ikkita qiyilqa bor, yo'q, uchta qiyilqa. Yaxshi, seni umrda non bor. Juda ham ajoyib bo'lyapti. Bu video keyingi qismini chiqaraymi, bolalar? Tez tugamaydi bu. Hali ancha bor, do'stlar. Ha, to'g'ri. Videoni hozir tugatmoqchi emasman. Ana shuning uchun menga like bosganlar uchun chapalak, ya'ni chapak. Yana qanaqa chapak? Agarda obuna bo'lmagan bo'lsang, obuna bo'lib qo'y, tushundingmi? Mayli unda. Meni videoyim bor meni. Ha, to'g'ri. Bola, men qayerdan kelib qoldim bu yerga? Kul i bitta Kurkoroni. Rukuniman men, shunding? Kurkoroni, men siz meni do'stimning narsalarini o'g'irlolmaysiz. Meni endiriblar, ukam qani? U sizni otangizmi? Ha, u meni ukam qani? Sizni do'stingiz sizni otangizmi yo? Yo'q. Endiriblar meni ukam. Qani u? Mana bu Abiblon deyapsizmi? Endirplayni deyapman. Ildim Play u hozir Ildim Playni u hozir pauza qilib turdi. Hey bolalar, Enderplayni ko'rgan bo'lsangiz menga aytinglar. Lekin bu Abiblon ismini bilmayman men. Ha, to'g'ri. U menman-ku axir. Siz Abiblonni uni To'xta, atasiz. sen Enderplayni qayerdaligini bilasanmi? U hozir do'konda ketdi. Ajoyib, u qayerda? Menga aytchi. U ana huyatda o'tdi. Mana u yoqqami? Yo'q. Mana u. Mana bu yerda. Ha, mana bu yoqqami? Qani olg'a ketdi. Mayli, men uni topishim kerak. To'xta, to'xta. Mana bu yerda tush. Mana bu yerda teting dedim. Mana bu yerda teting dedim. Mana shu yoqqami? Xo'p. Xo'p, mayli, Enderplayni topishim kerak. Bolalar, sizlar Enderplayni ko'rmadingizmi ish qilib? Yo'q. Xo'sh, Enderplay qayerda ekan, a? Oh, quyosh botibdi, qaranglar. Quyosh bor. Lekin siz Eldanni topolmadingiz. U uchib ketib do'konda bordi. Sen meni aldabsan-ku, la'nati. Kilka bilan urmang meni. La'nati, sen bu yerga qanday kelib qolding? Men shunchaki bu yerda 100 kun yashayapman. Meni bu yerdan tez-tez chiqarib yubor. Ye, bu yerda meni akam kelgandek bo'ldimi? Hozir aytgan narsa qo'rqinchiyapman. Xo'p, mayli, uxlab olishim kerak. Rost botsa zo'latan. Mazza, uxlaymiz. Ha, bolalar, o'zi bu videoda kimlar keldi oldimizga? Ha, seni o'ting ba, seni ayting ba, Guruh. Guruh? Ha? Bolalar, agarda yana kimdir keladigan bo'lsa, mana menga aytinglar, tushundingizmi? Ye, Nubacraft qayerda? Yo'q, Nubacraft hozir u tulbi, u hozir tezlik, u dumaloq qizil narsada Mr. Max unda 1 million olmos bermoqchi. Men Nubacraftning ukasiman. U kelsa aytib qo'y, tushundingmi? Mayli. Lekin siz do'stimni narsalarini otib olmang. Yana qanaqa narsalar? Ayt menga. Mana bu narsalar mana cho'ntagingizda bor-ku. Ha? O, la'nati. Unda olmos kirka bilan 4 ta olmos bor ekan. Ajoyib, unga qarsak solib qo'yamiz, lekin u mendan boy emas. Men hammadan boyman. Agarda bu yerga Sizda 1 million olmoslar qani? Hali menga olmoslar berishmadi. Axir men Ender Nubacraft emasman. Agar Enderplay kelsa, mana menga aytinglar. Bolalar, bu yerga hech kim kelmadimi? Hozir Nubacraftni uni otasi keldi. Nubacraftni akasi? Ha? Suvda o'tiraveraylik. Nubakrafni akasi bormi? Hali uni otasi bor. Xo'p, mayli. Men bugun qolmayapmanmi? Ha. Bolalar, kechirasizlar, bu videoni mana shu yerda tugatishimizga to'g'ri kelib qoladi. Mayli. Hammangizga xayr. Xayr.